Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu ala Resulina Muhammedin el-Emin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuh. Kısa metrajlı raddiye. Kısalığı kança buladı bilmedik. Lakin kısa. Bu raddiyemizni İslam şeriatını özünü şahsi manfaatlarga işletip yürgen trollardan biri Alixon To'ra Shokirjon o'g'li nomini qo'yib olib, orqasida onasi turli diskotekalarga yurib topgan bola o'tiribdi. Alixon To'ra Shokirjon o'g'lini orqasida, profilni orqasida. Chunki shunaqangi harom xarish joydan topmagan deydi bu bolani. Ulug' zotlarning nomini, rasmini qo'yib olib, shariatga xilof, shariatga zid ishlarni qilmasdi. O'rni kelgan paytida o'sha musulmonlarning obro'siga tajovuz qilgan odam, riboni 70 dan ortiq gunohi bor, eng og'iri onasi bilan zino qilganga teng, undan og'irrog'i musulmonlarning obro'siga tajovuz qilish degan hadisni aytsak, hadis zaif degan bolalar edi shu. Ana shu Alixon To'rani Alloh rahmat qilsin profilini qo'yib olib orqasida o'tirgan zanim zanim aynan shular nasabini bilmadi-ku onasi haqida gapirganda ham bid'at ahlini gapiryapmiz shular valati zino odamlar benasab odamlar ya'ni bid'atdan paydo bo'lgan odamlar chunki hadis bularga qilayotgan amallarini jirkanch ekanligini isbotlagan paytida hadisni inkor qildi bular. Hadis yo'q, zaif. Qanaqa voy deb birov onasidan so'kayapti dedi. Endi bugun kechagi suhbatimni kesib qo'yib qo'yibdi. Nima deyapti? Meni nima deyapti? Xullas tushundinglar-a deb yozyapti. Xullas tushundinglar-a? Menga jo'natib olishdi. Saroy javohirlari Saroy javohirida men aytibdi. Saroyga mutlaqo aloqam yo'qdi meni. Bular saroy uchun o'zini barcha nomusini sotadigan odamlar. Shuning uchun qarshisida turgan muvaffaqiyat qozonayotgan odamlarni ko'rsa, saroy saroy deyaveradi. Maqsadi shu chunki. Orzusi shu. Amerika kinolarini ko'rsangiz, hammasi qahramon, qo'rqmas qahramonlarni kinoda jonlantirishadi. O'shandan bilingki, Amerika odamlari qo'rqoq. Qo'rqoq odamlar kinoda qo'rqmas figurani jonlantiradi. Trollar saroy deyishdan biling, saroyni xohlagan odamlar o'zlari. O'sha xohlagani uchun saroyga ham yaqinlasha olmaydi. Biz saroyni xohlamaymiz. Lekin bularning ko'zida saroy javohiri biz go'yoki astagfirullah. Adashtiruvchi imomlar tomonidan deyapti. Ya'ni adashtiruvchi imomlar shu o'rinda bir jumlani bir jamoa ko'p takrorlayverishligi o'sha takrorni o'sha jamoaga ism bo'lib qolishligini ifoda qilmaydi. Shuni yaxshi bilinglar. Masalan, imomlar haqida har doim saroy mullasi deb gap qaytaradiganlar Alixon To'ra Shokirxon o'g'li profili ortida turgan zanimlar. O'sha zanim, o'sha benasab, yetim deganda o'sha otasini tayini yo'q odamlar. Bu gapni bir jamoa bo'lib olib har doim takrorlayverishi, har doim imomni oldiga saroy mullasi degan ismni qo'yaverishligi imomlarga nisbatan obro'sizlantirish kampaniyasini jonlantirish xolos. Musulmonning obro'siga go'yo tajovuz qilish. Qayerda imom haqida gap ketsa, oddiy odamning ham xayoliga saroy mullasi degan gap kelishini ta'minlash. Taktika bu, stilistika bu. Yevropa odamlari islom desa yoniga terrorni qo'yadi har doim. İslam terror dini, İslam terror deyiveradi, adamlarının bütün dünyada nazdı da İslam dese terror şekillerini konuş. Maksat şu, lekin avara buluş yani. İslam terror dinimez. İmamlar hammesi saray müllesimez. Bunlar, bu meselelerini gapira uğruşlu gibi bilen, uşan arası uşu ifade bu kamiydi. Hazır, eşekne resmini kop koyup, her daim özlerce menge nispet veriş yaptı. Bu men uchun katta qiyomat kunida
g'animat bu gaplarni gapirayotgan har bitta odamdan bitta so'roq savol qilib olaman inshaalloh. Chunki Ibn Abi Shaybaning musannafida kelgan musulmon odam bir musulmonga nisbatan it, eshak desa Alloh subhanahu va taolo undan qiyomat kuni turg'izib olib, "Men bu inson qilib yaratganimda sen guvohmiding? Qayerdan gapiryapsan?" deydi. Ben mesela menga nisbatan bu eşek deb nisbat beriyatgan odamlarga o'zimga olmayman. Çünkü ben insanman, eşek emasman. Yine eşek deb haromlar, mana Alixon To'rasog'oniyga o'xshagan zotlarning nomini qo'yib olib orqasida haromdan tug'ilgan, haromdan bo'lgan odamlarni ertalabdan kechgacha bunaqa ig'voni tarqatishligi bilan eşek bo'lib qolmaymanki. Ta'sirlanib qolayotgan odamlarga aytaman, ha, ta'sirlanib yuraveringlar. Kecha Sayfulloh domla bir eşek haqida anekdot qo'ysa, tagida ham o'sha mashha haromlar, haromdan bo'lganlar. Go'yo menga nisbat berayotibdi. Masxara qilyapti o'zicha. Yuzma-yuz bor keladigan kunga iymonim bor meni. Yuzma-yuz ko'rishamiz, o'shanda gaplashamiz. Bismillah. Odatda bunga o'xshagan narsalar imomlarni saroy mullasi deyish, imomlarni haqiqatini odamlarga oldirmaslikka urinish. Menga muqobil kelib ilmiy bahsda yengilib qolgandan keyin ilm nisbatini oldida oyoq qo'li qaltirab qolgandan keyin nima deyapti? Kitob yuklangan eshak deyapti. İlimi tan olyapti. Lekin eshak deb go'yo obro'ni uchun turmoqchi bo'yapti. Menga obro' kerak emas ki. Oxiratga iymoning bo'lmasa, shu gapni gapirayotgan bo'lsang, qiyomat kunida koshki eshak bo'lsamidi deysan. Men trollarni mana shu Alixon To'ra Shokirjon o'g'li kabi trollarni aksariyatini dinsiz odamlar deb o'ylayman. Nomini musulmon, rasmini musulmonlarning rasmini qo'yib oladi-da, orqadan shunaqa fitnalarni qilishaveradi. Hozir juda katta kampaniya ketyapti. Yaxshi e'tibor beringlar birodarlar, ateistlar qattiq avjida. Alohida guruhlar ochib olib harakat qilyapti musulmonlarni obro'sizlantirish. Bu Abdurrahim Shoshi haromi bola Burxoniddin ibn Ziyoviddin o'zi Burxoniddin ibn Haromiddin din ma'nosi va dun ma'nosini aytayapman. Haromi odamlar mutlaqo islom ummatini ichida obro'si bor, sharafi bor odamlar emas. Binomiz besharaf odamlar. Bular islom nomini, musulmonlik simmatini orqasidan islomga zid ishlarni, hadis keltirib islomga zid ishlarni, oyat keltirib islomga zid ishlarni ko'proq, kattaroq tarqatishlikni xohlaydigan odamlar. Aytayapti endi meni. Nima qilib bo'lsa ham xalqni riboga bir qadam bir qadam qilib yana ham yaqinlashtirishning jirkan siyosati ketyapti deydi. U siyosat ketyapgan emish. Mendan savol so'rashdi. Kredit to'g'risida. Savolga javobim aniq. Qo'yib beraman sizlarga. Haromlarni sanagandan keyin istisno tariqasida. Ribo harom. Bank sistemasidagi pul oldi berdisi shar'an joiz emas. Konkret gap. Ribo harom. Bank oldi berdisida foizga pul olish harom. Konkret javob bu. Bu javoblarni odamlarni chalg'itish uchun men ochiq yuz bilan aytayapman. O'zbekistonda turib aytayapman. O'zbekistonning iqtisodiy siyosatini bank sistemasida bo'lishiga qaramasdan men musulmon odamman. Shar'iy jihatdan imomlarga aytayapman. Bu birodarlar, ribo harom. Kredit harom. Shar'iy jihatdan buni harom ekanligini diniy ma'noda aytayapmiz, deyapman. Mana. Diniy jihatni aytayapman. Men musulmon bo'lganim uchun, dindor bo'lganim uchun diniy jihatini aytayapman. Dindor bo'lganim uchun diniy jihatini aytayapman. Tamam. Buni bular musulmon masligini bir sifatini aytayapman-da. Musulmon odam ya'ni jumlani o'ziga kerak bo'lgan joyini olib qolgan tashab ketmaydi. Islom jihatini aytdim men, shar'iy jihatdan harom. Ochiq yuz bilan aytayapman. Bular ochiq yuz bilan kelib, buni emas, bundan oddiy narsani gapira olmaydi. Alixon To'ra Shokirjon o'g'li rahimahullohning suratlari orqasiga berkinib olib, haromini ishini qilib yuribdi.
Alixon To'ra Sog'oniy rahimahullohni rasmlarini ko'rgan odamni xayolida ana shu hozir shuni orqasida turgan bolani tabiat shakllanib qolgan. Odamlar ulug' zotlarga nisbatan noto'g'ri tasavvurga borish ehtimoli ko'p. Alixon To'ra Alloh rahmat qilsin avlodlari bu odamni topish kerak aslida. Bunga ya'ni nakazat qilish kerak o'zi. Endi bu qiyomat kuni inshaalloh qochadigan joyi yo'q. Dedim. Endi davomida istisnolar bor. İstisnoni Abror Muxtor Ali sekin zindan siyosiy ma'noga foydalanib keltirmagan. Bismillah. Abror Muxtor Ali istisnoni Qur'oni Karimdan keltirgan. Qur'oni Karimda Alloh taolo aytadi. Eshitdik. Siz so'rayotgan zarurat masalalari bor. Bir odam keldi, zinoga tushib qolish ehtimolim bor, pulim yo'q. Nima qilay? Yo'l kreditga pul olsam, shunga uylanib olaman. Imom imkoniyati bo'lsa, boshqa odamlar orqali yordam berib uylantirib qo'yish, xayriya kompaniyalari, jamg'armalar bilan qilib qo'ysa, nurim alo nur. Farazan deylik. Tushunyapsizmi? O'shanda ham qiynalib qoldim, uylanmasam zinoga ketib qolyapman. Bitta misol bu. Menga zino haqida shunaqa uylanmasam zinoga ketyapman degan odamning savoliga javob bu. Misol uchun bir odam qornim och, o'lim arafasida men cho'chqani yemasam bo'lmaydi. Bu ham savol. Yoki shunaqangi zarurat masalasi kelib qolsa nima qiladi desa, o'shanda ham aytayapmanki, imom iloji boricha xayriya kompaniyalari orqali uni uylantirib qo'ysin, o'zi yordam bersin. Imom xalqni dardini tinglasin. Shariat bu. Ad-dararu yuzal degan qoida bor. Zarar ketqaziladi. Zararda turibdi ana odam. Nima qiladi? Zararini ketqazadi imom. Qo'lidan kelganicha zinoga tushish ehtimoli bor, puli yo'q, bolani uylantirib qo'yadi. Xayriya pul sohiblarini chaqiradi, uylantir buni deydi. Pulini qil deydi. Endi farazan eshiting davomini. Birorta yo'li yo'q, hamma yo'q teshiklar yopiq. Bu odam faqat shu boshqa odamlar orqali yordam berib uylantirib qo'yish, xayriya kompaniyalari, jamg'armalar bilan qilib qo'ysa, nurim alo nur. Farazan deylik, birorta yo'li yo'q, hamma yo'q teshiklar yopiq. Bu odam faqat shu kreditdan muhtoj bo'lib turibdi. Endi nima qiladi desa, aynan sizning haqiqiy huquqingiz bor. Buni Qur'on aytadi. Farazan hiç bitti yolu yok. Mecbur çünkü. Başka hiç kim yordam vermeyipti. Olmasa haramını kattarağı tüşü yaptı. O şey kattarağı tüşüş ihtimali bu türgeni de farazan şuna kabulse imam organadı şunu. Yordam veredigen kampanya topalganı yok. Hayriye egelerin topalganı yok. Uzi yordam kılalganı yok. Karındaş uruglar yordam kılalganı yok. Bitti yol şu. Bank bunga pul bir mahçı bu türüptü. Ola olaydı. Kam tamillengen. İmomga keldi, imom uni o'rganadida o'shani o'ziga zarurat, tubihul mahdurat qoidasiga ko'ra fatvo bera oladi. Buni hamma omma qilmaydi bu gapni. Aynan sizning haqiqiy huquqingiz bor. Fatvo berishlikka. Uni o'rganasiz. Individ bor-ku, yakka shaxsni, yakka tartibdagi shaxsni, kim chiqishi, oilasi, mahallasi, to'lash qobiliyati, yordam berish imkoniyati o'rganasizda istisno tariqasida uni o'ziga ijozat bersa bo'ladi. Bu bütün İslam ümmeti ittifak qilgan gap bu. Bütün İslam ümmeti, ben bu manada ihtilaf bor masalani bilmiyman. Ölsen ölüp ketaver, zina qilsang qilib yuraver demeydi. Ad-dararu yuzal oldim başını aytdim. İmam harakat qiladi, zararını ketkiz için yordam beradi. Zararı ketkiz almadı. Nima qiladi? İkinci qoida çıkadı. Ahaffu dararayn deydi onu. İkide zararını yengilini tanlaydi. Zina ihtimoli bor, riba ihtimoli bor. Riboni to'lash yordam qilish keyinchalikka yo'lini topforsa bo'ladi. Lekin zino og'irroq. Nima qiladi desa, uni oldini olib bunga imkon beradi deyapti. Shariat aytayapti. Va bunga dalil sifatida Qur'ondan oyat keltiryapman davomida. O'ziga bu Qur'oni Karimdagi Alloh taolo haromlarni sanagandan keyin istisno tariqasida Famani turro g'ayra bag'i va la adin fala isma alay. Kim mustar bo'lib qolsa, unga gunoh yo'q degan oyatdan kelib chiqadi. Zarurat tubihul mahdurat. Oyat aytayapmiz. Oyat bu. Kimgadir siyosatni oqlab berish fatvosi yo'q. Bu suhbatning boshida ham, oxirida ham kesib tashlashgan bu. Bu Alixon To'ra
Shokirjon o'g'li Alixon To'ra Sog'uniy rahimahullohni rasmlarini qo'yib olgan, orqada o'tirgan haromi kesib tashlagan ikkita tarafni. Nimaga kesgan? Chunki u joyda islomiy banklar, islomiy iqtisod strukturalariga targ'ib, buni o'qishlik, o'rganish, bunga harakat qilish to'g'risida alohida tashviqot qilganman. U tashviqot bularga yoqmaydi. Nimaga? Bular islomiy tushunchalarni iloji boricha radikal ko'rsatishga harakat qilgan odamlar. Fosh bo'lib qolayotgan odamlar, birodarlar. Va oyat keltiryapman. Famani turro g'ayra bag'in va la adin fala itma alay. Alloh taolo haromlarni sanaganda istisno zikr qilgan. Majbur bo'lib qolgan, majburiyatni doskaga yozib ko'rsatdim shu darsda. Zarurat bor, hojiyat bor, kamoliyat bor. Zaruratlarda bu ruxsat dedim, hojiyatlarda ruxsat yo'q. Kamoliyatlarga mutlaq ruxsat yo'q deganman. Uni ta'riflaganman. Endi shuni qo'yib, shuni kesib 1 minutlik, 2 minutlik masalan. Abdarrat tubihul mahzurat yoki ahaffud dararay. Zino haram. Butta ribo haram. İkkala tanlovdan boshqa imkoniyati yo'q. İmkon bo'lsa ikkala haromdan ham saqlanish kerak. İmkon yo'qmi? Bittasiga tushishga majburmi? Yengilroqga tushsin deydi. Qoida birodarlar, bu shariat, bu shariatning asoslari. Endi bu shariatni nim ustidan qanday kulyapti, qarab turing. Bular shariatni ustidan kulyatgan odamlar. Menga shaxsiy adovatini natijasida shariatga asli qarshi ketyapti. Men shaxsiy gapimga qarshi chiqsa eyvalloh, qarshi chiqaversin. Shariatga oyatga zavobitlarga qarshi chiqyapti. Qarang. Aytayaptiki, chunki u zot sallallohu alayhi vasallam kishi bilib turib yeydigan bir dirham riba Alloh nazarida 33 ta zinodan, bir rivoyatda 36 zinodan qattiqroqdir. Imom Ahmadning musnadlari. U zinoni bilib turib, riboni bilib turib yesa, zarurat istisnosini Qur'on aytayapti, Qur'on. Riboni haromligini jumlani boshida gapirdim. Bugungi kundagi u ribolar joiz emas dedim. Endi zarurat istisno tariqasida bir kishi so'rasa, zarurat paytida ribo harom desangiz, borib zino qilsinmi? O'shandan qutiladigan boshqa yo'li yo'q. Bir odam ochlikdan o'lyapti, cho'chqani yema, cho'chqa harom. Bir luqma cho'chqa yesang, bundoq bo'lasan, undoq bo'lasan demaydi-ki islom. Cho'chqani yesin deydi, o'limdan saqlanib qolishlik uchun deydi. Endi davomini qarang, davomida. Endi davomida o'zlariga tegishli hadisni o'ziga kerak joyini kesib tashab aytyapti, qarang. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana aytadilar, sudxurlikning 72 darajasi bor. Daraja emas, xuban, gunohi bor. Tarjima qilyapti bu. Eng pasti islomda bo'la turib o'z onasining nomusiga tajovuz qilgan kabidir. Ibn Moja 2274-chi hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan. Hadisning davomi bor bu hadisni. Hadisning davomi mana shu Alixon To'ra Sog'uniy, Alixon To'ra Shokirjon o'g'lini rasmini qo'yib olib, orqasida faoliyat qilayotgan odam haqida hadisning davomi. Hadisning davomida payg'ambar alayhissalom inna min arbar riba aridul muslim deganlar. Aridul rajulul muslim deganlar. O'sha hadisni aytganmiz oldin. O'sha onasiga tajovuz qilganga teng riboni gunohi, eng kichkinasi. Eng kattasi. O'sha musulmon odamni obro'siga tajovuz qilish. Bor shaxsiyatni obro'siga tajovuz qilish qonun to'kishdan ortiq turadi. Masalan, men shaxsim haqida gapirmayapman. Meni shaxsimni himoya qilish, qilmaslik masalasi emas bu joyda. Demak, hadisning davomi bularga tegishli. Bular onasi bilan zino qilishdan ustun ishni qilib yuribdi. Bular o'shaning uchun ko'zi ko'r bo'lib qolgan. Eng og'ir ishni qilib olgan, yengil sanaydi, masxara qiladi. Bo'ldi, orqasidan ketaveradi. Endi men sizlarga buni tagida kommentariyalarni o'qib beraman. Kommentariyalar. Akmaljon Avas. Qarshilik blatnoy. Qarshida mushuklar ko'pda. Bu Akmaljon Avaz qarshidagi u mujiklar safidagi bola emas bu. Menga bir yozdi, haqorat qilib, janjal to'palan, har gapni qilib. Qarshiga kelganingda undoq qilib tashayman, mundoq qilib tashayman dedi. Borsam yo'q. Surishtirdim, hatto masjidda ishora ham qildim. Bilsam tuxum bosib turgan ekan, kurk bo'lib qopti, kurk.
Halbuki mujikni ko'rsa, tovuqni kurk bo'lib qoladi. O, burchakka kirib olib, tuxum bosib o'tiradi. Akmaljon avaz, erkakmisan? Chiq yuzma yuz chiq, kel. Dardingni ayt, dardingni ayt, tinglaydi seni dardingni. Biz ko'p dard tinglaganmiz. Dardingga davo ham topa olamiz. Yurganing tuzuk. Bosh rolda yuribdi. Oyat tepada oyatlar ustidan kulyapti. Shariatni ustidan haqorat qilyapti. Bu yoqda bosh rolda bu. Temur Said degan bola bor ekan. Temur Said. Sodiq domladan eshitgandim, agar moddiy imkoniyatingiz bo'lmasa va zinoga kirish xatari kuchli bo'lsa, hadisga muvofiq ro'za tuting. Agar yo'q, har kuni ro'za tutsam ishim og'ir qiynalib qolaman desangiz, qiz bola bo'lmasa ham bironta erdan ajragan ayolga uylaning. Dabdaba bo'lish shart emas. Hech bo'lmasa mahalladan 10-15 kishi qarindoshlardan ham 10-15 kishini chaqirib uylaning. Buni uyatli joyi yo'q. Sodiq domlaga Alloh ajr bersin. To'g'ri aytibdi Sodiq domla. Endi o'sha Sodiq domlaga borib, agar o'shani ham imkoniyati yo'q. Men bir joydan haromga bo'lsa ham ozgina pul olib uylanib olmasam, mahr bo'lmasa tegmayapti desa, Sodiq domla aytadi, "Ha, ad-darurat tubihul mahzurat" deydi. Istisno eng oxirida deydi. Ro'zani men ham aytaman. Ha, ro'za tutadi deyman. İmamga aytdim, siz uylantirib qo'ying iloji bo'lsa dedi. Boylarni chaqiring dedim. Endi eshigi yo'q, hech bitta roza ham imkoniyati yo'q, u ham imkoniyati yo'q. Bu ilm bu. Faqat nikohga aloqador emas, mutlaq boshqa narsalarga ham aloqador. Temur Said. Erkakmisan sen ham? O'zi odatda bular erkak bo'lmaydi ko'pchiligi. Orqadan turib olib shunaqa bular o'zi bitta odam bo'lishi ham mumkin. Bir jamoa bo'lib olib, katta bitta fan klub yasab oladi-da, gapiraveradi, yozaveradi. Go'yo odamlar bir odamga nisbatan ko'pchilik qarshi ekan degan narsani shakllantiradi. Ko'pchilik meni kutgan maqsadim emas. Lekin ularni baxtiga qarshi hozircha ko'pchilik biz tarafda. Xolis samimiy, yuzi ochiq, gapni to'g'ri tushunadiganlarni aksariyati biz tarafda. Bilyapti ya'ni biz yolg'on gapirmasligimizni, shariy asosda dinni asosini ko'rsatib berayotganligimizni, shaxsiy manfaatimiz yo'qligini ko'ryapti, bilyapti, ergashyapti. Ilyosiddin Murodov profil. Endi zinoga fatvo berishini kutilimi deyapti. Voy. Riboga fatvo berilgani yo'q. Ya'ni fahm yo'q. Fahm yo'q. Nima haqida gap ketdi bilgani yo'q. Bularga yedirilgan axlatni yeb, shu bilan qorni og'ilib, atrolini bo'lib yuraveradi. Ularga farqi yo'q. Temur Sayat yana yozyapti. Bundan bir necha oy oldin Qobul Dusuf karantin tufayli aholini ko'p qismi qiynalib qoldi. Muftiy shu kreditga fatvo bersin deganda noto'g'ri gapirib qo'ygandi. O'shanda bir qancha imom domlalarimiz, Mubashir Ahmad, Hasanul Muqri, Nozimjon Hoshimjon kabi ahlimlar ribo harom, kredit harom deb bu odamni murojaatga keskin raddiya maqola joylashgan edilar. Bu yaxshi albatta. Temur Said, bratishka, o'sha raddiyani birinchi man qilganman. Men. Meni raddiyamni olib, keyin Mubashir aka, Hasanul Muqrilar, boshqalar yozgan. Ko'zlaringdan aylanay seni. Ko'r olding, bir narsani ko'rib keyin yoz. Abdurahim Shoshi navbatdagi haromi. Temur Said qarg'a qarg'ani ko'tini cho'qimaydi debdi. Gaz beryapti tepadagi boraga. Mubashir Ahmadni qarg'a deyapti. Hasanul Muqri qarg'a ekan. Men ham qarg'aymishman. Abdurahim Shoshi haromi. Haromi haromini ko'zini cho'qimaydi. Aslida shu to'g'risi bu. Bu Alixon To'ra Shokirjon o'g'li profili Abdurahim Shoshi bilan bitta axlatni lichinkalari. Bitta axlatxonadan chiqqan lichinkalar. Qarg'adan chiqqan lichinkalar bular. Bular bir-birini ko'zini cho'qimaydi. Tepada oyat turibdi. Tepada hadis keltiryapmiz. Usuli zavobit qoida keltiryapmiz. Bularni qabul qilmay abrorga qarshi nima bo'lsa ham abrorga qarshi turish kerak. Abdurahim Shoshi nasroniy bilan bo'lgan bahsimda nasroniy Alloh subhanahu va taologa qo'l isbot qilyapti. Qo'l. Qo'li bilan yaratgan beshta narsani deyapti.
Men aytayapman, yo, biz sen nasroniy tushunganchalik Allohga qo'l javorih a'zo isbot qilmaymiz. Allohni qo'l degan Qur'onda kelgan oyatini o'qiymiz, uni ma'nosini Allohga topshiramiz. Degan edim, shuni kesib olib Abdurahim Shoshi prank qildi, prank. Hozirgi tilda aytganda. Nasroniy bilan bir xil e'tiqodligini aytibdi. O nasroniy bilan bir xil Allohga qo'l isbot qilar ekan, ikkalasi bizga qarshi ekan xullas. Bundan bag'oyat xursandman. Nasroniylarga qarshi ekanligimdan bag'oyat mamnunman. Abdumannon Eminov. Bugun hammasini mashhur qilib qo'yay. Hammasini screenshot qilib jo'natib turganga. Insonning tili do'zaxga yetaklaydi. Xoramga fatvo berib, deyapti. Xoramga fatvo berganim yo'q. Ey, xoramga fatvo berganim yo'q. Ben şeriatını keltirdim, şeriatını. Şeriat şu yani. Abdumannon Eminov. Haramlı üstüge aile kuruladı mıymış? Yok, haramlı üstüge aile kurulmaydı. Aile kurmayı mendisi zinanın üstüge kursun aileni. Zino haqida gap ketyapti. Zinoga zarurat tushib qolgan odamni qutqarish uchun istisno tariqasida oyat ruxsat bergan narsani gapiryapmiz. Buni va imomlarga aytyapmizki, bu sizning ishingiz. Ommaga fatvo berilmaydi bu gapni. Odamni o'rganasiz, haqiqatda zaruratmi shu? Unda fatvo berasiz, deyapmiz. Arobiddin Andijoniy nimala deb tashavvatdi xexeymiş. Oyat o'qiyapman. Arobiddin oyat o'qiyapman. Oyatni aytib, oyatni ma'nosini aytib beryapman. Xexeylamay o'l. Kallang bormi sen? O'qiganda bir matnni tushunasanmi? Loh qilyapti seni, loh. Ana nasroniylarni tariqatidagilar seni loh qilyapti, loh. O, men gapirgan cümleni sen tushunib qolmasligin uchun tepasiga izoh yozyapti. İzoh bilan seni boshingni aylantiryapti. Kallangni och. Arobiddin Andijoniy. Andijonga nomus keltirma. Andijonni ya'ni nomiga dog' tushurma. Dog' tushmaydi Andijonni nomiga. Senga o'xshaganlarga muhtoj emas Andijon. Qanaqa rijollarni tarbiyalagan Andijon. Bismillah. Savodsizlik to'ppa to'g'ri. Savodsiz odamlar. Nima haqida gap ketayotganiga qizig'i yo'q. Abrormi? Abrorga qarshi bo'lsa bo'ldi. Abror oyat o'qisa ham qarshi bo'laveradi. Abdulloh Zufar ertaga aytib bersa ham u dalil keltirgan bo'laveradi. Muhammad Muhammadiy degan profil. P bilan yozibdi. Paxta yebsan, sen eshakmish. Bu ham o'shalardan. Shu gapni ko'p qaytarib bir musulmon odamni eshak deyursa, eshak deyursa, meni ko'zimga palonchi ko'rinib ketyapti qilib, o'zlaricha shunaqangi manevr qilishsa, go'yo ilm haqidagi gaplar 2-chi, 5-chi, 10-chi planga tushib ketsa-da, bir odamni obro'sini ya'ni suiiste'mol qilinsa, uni obro'siz qilib qo'yilsa. Maqsadi shu. Kim eşek, kim it? Allah subhanahu wa ta'ala yaratgan paytida biladi uni. Kimni eşek, kimni itligini. Müslüman adamga nisbatan eşek deyiş, menga katta g'animat bu. Muhammad Muhammadiy. İnşallah ko'rishamiz sen bilan. Abdurahim Shoshi. Ey badbaxt. Uyum yo'q, boshpanasizman degan misolni keltirgin juda bo'lmasa. Sen tushunibsan yetadi shu. Men bir misolni keltiryapman, faqat shunga tegishli emas, qoida bu. Faman yutturro g'oyra bag'i va la adin fala itmani. Odatda kredit olaman degan odam uyga boshpanaga olaman deyapti. Zino haqida so'ragan uchun zinoga taqozoi hol sifatida keltirdim. Uy ham shu.
holatni o'rganadi, imomlar ruxsat beradi. Suhrob uz degan bola. Abdurahim Shoshi tagida dada deb qo'ymapti yaxshi. Abdurahim Shoshi Alloh buni borgan sari xor qilib nifoqini yuzaga chiqaryapti. Alhamdulillah. Maşallah. Bir musulmonning xor bo'lishligi, bir musulmonning nifoqi bor, kufri bor, qalbida nifoqi bor. Suhrob o'z biladi bu. Bu chunki buni onasi folbun bo'lgan. U onasidan bu folbunlikni meros qilib olgan. Majoz haqida gapiryapman. Qattan bilasan bir insonni qalbidagi nifoq olasan. Xor bo'lyapti. Nima xor bo'lyapti meni? Kullik Allohimga, Robbimga ibodatim joyida. Alhamdulillah, hamma sharoitim alhamdulillah joyida. Ya'ni dunyoviy sharoitda aytayotganim yo'q. Kitobimni o'qiyapman kuniga qo'limdan kelganicha chiroyli hayotimni kechiryapman. Qanaqa xor bo'laman men? Qanaqa xor bo'laman? Suhrob uz basharayini ko'rsata olmaysan. Xorlik shu. Yuzma-yuz kela olmaysan. Xorlik bu. Bahrom Yo'ldoshev. Bu odamni gapi rost bo'lsa, ribodan saqlanib zinoni halol qilib berish kerak bo'ladiki, to'g'rimi? Debdi. Buni qamas, mantiqan qaramang, Bahrom Yo'ldoshev. Boshingiz aylanib, bularning ichiga kirib qolgan bo'lsangiz, o'zimdan so'rang. Mendan so'rang, sizga aytib beraman, buni ma'nosi nimaligini. Bismillah. Zinoni halol qilish yo'q, zinoni harom ekanligi ittifoq. Ribona harom ekanligi ittifoq. Ikkita zarar yonma-yon kelib qolsa, ikkala zararni ketkazish vojib. Iloji bo'lmasa, axafud dororayn, yengilroq zararni ketkaziladi. Yengilroq zararni. La darara va la dirar. Axafud dororayn, ad-darara yuzal. Ad-darurat tubihul mahzurat. Bular barchasi shar'iy asoslarga ko'ra qoidalar. Mana gaplashib olaymi uni. Arobiddin Andijoniy. Men mashina olishga pulim yo'q, majburman. Kreditga olsam bo'ladi ekan, zo'ru deyapti. Bu paxim bilansan, tomdan kalla bilan tashab yorsang ham bo'laveradi. Fahming shunaqa seni. Kim aytibdi unaqa deb senga? Zaruratlarni sanaganman, suhbatning davomini eshit. Zaruratlar bor joyda. Agar mashinasanga zarurat bo'lsa, sen o'sha zaruratni shar'iy asosga ko'ra isbotlay olsang, unda muboh bo'ladi senga. Hozir senga eng muboh narsa tomdan tashab olish. Chunki ishlamagan kalla nima qiladi ki bo'yningni og'ritib. Hakim Saydaliyev. Bu Rossiyada o'ruslarning hojatxonasini tozalaydigan bola. O'ruslarning hojatxonasini tozalab, ularni cho'chqasiga ovqat berib yuradigan bola. Ashrorbek deyapti meni. Ashrorbek ekan menman. Bismillah. Undan ko'ra dilra qilib yur degan degin. Nima degan u? Ribona halollab bermay churbanmish. Churban deb yozishidan aytibman. Rossiyada yurtida bu. O'zini aytibdi. Oynaga qarab gapirdi oxirida. Bitta nuqta qo'yib qo'ysa, avtorskiy pravo bo'ladi. Abu Mustafa degani, ko'r muridlar endi ko'zingizni ochingmish. Voy. Bularga alam qilyapti. Bizni ko'pchilik atrofimizda gapimizga quloq solayotgani bularga alam qilyapti. O'shanga hammani ko'r murid deydi. Ko'r murid qo'y deydi. Hammani qo'y deydi. Hammani qo'y deydi. Abdulloh Muslim degani. Abdulloh Muslim. Profilda bor. Kirgan bo'lsang kerak butga. Er qancha yozgan, mijg'ov o'zi, mijg'ov. Har xil montajlarni qilib, meni rasmimga, og'zimga sigaretni qo'yib, ko'zimga achkini qo'yib, profiliga qo'yib olgan bola. Abdulloh Muslim. Montaj ishlari bilan Sharli Hebdo shug'ullanadi. Abdulloh Muslim, sen shariat haqida gapirma. Sharli Hebdo bilan
hamkasbsan hozir. Undan tavba qil, keyin shariat haqida gapirasan. Abdulloh Muslim qo'yib olgan nomingga o'layim yana. Abu Muhammad degan bir profil bor ekan, g'ibatchilar battal bo'llaring deb 3 marta smayli qo'yib qo'yibdi. Xullas masala shu. Shuni aytmoqchi edik. Umumiy xulosa shu. Montaj bilan kun ko'ryapkan, basharasini ko'rsata olmayapkan. Basharangni ko'rsat desak, qamat borasan deydi. Qamat borarmish biz. Biz qamatadigan joyda ishlamaymiz. Biz qamoqda yurganlarga qo'limizdan kelgancha tashqariga chiqarishlikni, o'sha joyda qo'limizdan imkon bo'lsa yordam berishlik tarafdorimiz. Qiyinchilik ko'rmasin, bechoralar adashib qoldi deymiz. Abu Muhammad meni aytdingizmi domla debdilar. Siz ekan, siz rasmiy turibdi. Siz o'tda bizni taraf bo'libsiz ya'ni. Xullas shu birodarlar. O'sha narsalarga men bir izoh berib qo'yay. Islomning nomiga, islomning oldiga har doim terror nomini qo'yib ishlatish taktika bu. Taktika. Nimaga islom desa terror odamni subliminal 25-kadr deydi buni. Insonning xayoliga kelaversin. Shuni maqsad qilishadi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni qayerda bo'lsa majnun deyshgan. Nimaga? Majnun deyshgan nimaga? Chunki gaplariga qarshi gap gapirisha olmagan. O'shaning uchun majnun deyilsa, uni gapini eshitmay qo'yaver degan bo'lgan. Ulamolarimizni saroy mullasi deyapti bular. Bular xohlagan gapni gapirib bermagani uchun shunaqa deyapti. Hamza Musabayev, o'shga borganimda qatta eding, Hamza Musabayev profilni qo'yib olgan. Qatta eding o'shga borganimda. Yana boraman. Ko'rasan yaqinda. O'sha borganimda ham yo'q bo'lasan, ishonaver. Qo'ysang-chi. Agar ja osmonlarga sakrab ketayotgan bo'lsang, yaqinda inshaalloh Misrga boraman. Kel Misrda gaplashamiz. Yo, unga ham men kuchim zo'r desang, kel bu yoqqa kel, Toshkentga kel. Bu yerda gaplashamiz. Mana Abdulloh Zufarri Abu Abdurrahmon Muslimov degan anaqasi. Chiq abror Abdulloh Zufarga la'natlash haq bo'lsang bu. Haq bo'lsang la'natlash deb musulmonga aytilmaydi. Abu Abdurrahmon Muslimov, sizlab gapiray. Ko'zni oching siz. Musulmon odamga kel la'natlashamiz deyilmaydi. Qur'oni Karimda la'natlashish payg'ambar alayhi salatu vasallam o'sha nahravonlik nasroniylar bilan bo'lgan. Nasroniylar bilan la'natlashish. 100% haqiqat ustida la'natlashiladi. Ijtihodiy masalalarda la'natlashilmaydi. Abdulloh Zufar sizga o'xshagan bolalarni aldab sizlardan men unga qaytargan ilmiy raddiyalarimga javobi yo'qligi uchun boshqa pozitsiya bilan sizni lo'x qiyapti. Mana la'natlasha olmayapti-yu, ha? Demak, men haqman. La'natlash shart emas. Chiq Abdulloh Zufar, Abror Muxtor Ali bilan ilmiy bahs qilding, bu to'g'riroq bu. Qur'on, sunnat, salafni fahmi bilan gaplashamiz. Mutlaq hamma narsani olib tashlaymiz boshqa. Chiqsin, isbotlab bersin, ishitni haq deganligini isbotlab bersin. Isbotlab bersin. Bahs qilaylik, la'natlashmaymiz Abu Abdurrahmon Muslimov. Musulmon odam la'natlashmaydi. U xotin bola chaqalarini qo'yib yuboryapti o'rtaga. Xotin bola chaqalarimni qo'yib, shularga Allohning la'nati bo'lsin deyman deyapti. Bu tabiat ertaga sizni ham sotib ora olishligini bildiradi. Sizni ertaga kunda sotadi bu. Chunki ishitga da'vat qilib, ishitga bir qancha odamlarni targ'ib qilib, ishit xonavayron bo'lgandan keyin ishitga ergashganlarni adashgandek yuribdi hozir, sotdi. Jabhatun Nusraga sotdi ularni. Bular adashgan, takfiriy, bular noto'g'ri odamlar deb yuribdi. Abdulloh Zufarga miyangizni arendaga berib qo'ymang. Abu Abdurrahmon Muslimov do'stim, ukam, birodarim. Sizga nasihatim. Men bahsga tayyorman. Agar haq bo'lgan taqdirimda ham Abdulloh Zufarga Allohning la'nati bo'lsin demayman.
Meni sizlardan farqim shunaqa. Men aytamanki, agar xato yo'lda bo'lsa, Allohim unga to'g'rilikni ko'rsat, hidoyatda ne'matlantir deyman. Xatosini kechir deyman. Agar men to'g'ri bo'lsam, qadamimni sobit qil. Noto'g'ri bo'lsam, hidoyat ber, to'g'ri yo'lga chiqar deyman. Shunaqa tabiat, islom tabiati shu. U nima deyapti? Ilmiy bahsga kela olmasligini bilib, meni ilmiy bahsga chaqirig'im butun o'zbek zavon musulmonlar ichida hayqirib turganligi uchun bunga javob bera olmasligini bilib, manevr qilyapti Abu Abdurahmon Muslimov. Manevr bu, manevr. Qochish. İstisna qilib qochish. Bu nasroniylarning uslubi bu. Nasroniylar aytadi. İsa deydi, boshqa odamlarga o'xshaydimi? Yo, o'xshamaydi. Nimaga? Otasiz tug'ilgan. Demak, İsa Xudo deydi. Voy, payg'ambar ham bo'lishi mumkin. Uchinchi variant bormi? Uchinchi variant bormi? Payg'ambar ham bo'lishi mumkin. Nimaga men Xudo deyishga majburman? Agar haq bo'lsang, la'natlashamiz. Uchinchi variant bor. Agar haq bo'lsang, bahslashamiz. Bu to'g'riroq. Abu Abdurahmon Muslimov. Agar hozir bu tushunchani sirkda ayiqqa o'rgatganimda velosiped mindirardim. Sizga menimcha kifoya qiladi bu gap. Xo'p, yana bitta narsa, Qirg'izistonning muftisi qamoqqa olingan. Qirg'iziston muftisini qamoqqa olinishligiga sabab qilib haj masalalaridagi korrupsiya misol keltirilgan va buni birinchi bo'lib hurmatsiz besh barmoqiy tarqatyapti har joyda. Yan Pan, Chin Chinpin, Abu Muslim unga loyiq emas u ism. Men juda katta ehtimol bilan buni maskirovni ism deb bilyapman. Asli o'sha Yan u, Yan. Musulmonlarni musibatidan semirayotgan bola. Qirg'izistondagi siyosat sal boshqacharoq birodarlar. Qirg'izistondagi siyosat boshqacharoq, yangi hukumat, yangi iqtidor kelganligi uchun u muftiylarini ham o'zidan bo'lishligini xohlaydi. Meni taxminim, meni ehtimolim, meni ehtimoliy taxminim bu muftiy sal oldiroq ishdan olingan, sal oldiroq. İşten alıngandan keyin nimalar qanaqadir yo'l bilan yana qaytadan saylangan edi. O'sha qaytadan saylanganini yangi iqtidor, yangi siyosat menimcha payt poylab turgan ekan shekilli. Hozir endi buni yana ishdan olishdi. Meni bilishimcha tuhmat birodarlar. U muftiy Alloh umrini uzoq qilsin. Pokistonda o'qigan ahli ilmlardan edi. Endi aqidasi tushunchalari haqida meni aniq tushuncham yo'q, lekin ko'p Qirg'izistondagi birodarlarimizni guvohligicha yaxshi ahli ilm odam bo'lgan, yaxshi odam bo'lgan. Uni olish siyosiy o'yin. Chunki Qirg'izistonda 1996-yilda Kimsonboy Aji Abdurahmonov degan kishi muftiy bo'lgan. Siyosat o'zgarib, siyosat o'zgargan zahoti 1996'da siyosat o'zgargan. Siyosiy jihatni bilasizlar. Legitimnosti. Ya'ni legitim emas, nelegitim. Ya'ni noqonuniylik bilan ayblangan. Legallashtirish, legitimlashtirishga noqonuniy yo'l bilan yurgan. Ya'ni bo'yniga ayb qo'yilgan ya'ni. Ruschani qotirdimi? Xo'p. 2000-yil. Uni o'rniga keyin kim bo'lgan? Molda Abdusattor Majitov degan birodarimiz bo'lganlar. Bu kishi 2000-yilda yana ishdan ketgan. Bu kishiga ham ayblov qo'yilgan. Ishdan ketganda yana qaytadan Kimsonboy Aji qaytib kelgan. Kimsonboy Aji Abdurahmonov yana qaytib kelgan ishga. Muftiy bo'lib kelgan. Yana narushenie ustava duma bo'lgan, ya'ni dumaning ustaviga narushenie bilan ayblangan.
o'rniga Muratali Aji Jumanov kelgan. Muratali Aji Jumanovni urib o'ldirishgan. To'ntarishda. Keyin Abdushukur Aji Narmatov 2010-yil. Bu kishi ham ayb qo'yilgan. 2010-da Suyun Aji Kuluyev. Bu kishi ham qandaydir ayb bilan ketgan. 2010-da Ruslan Aji Jumagulov. Bu kishiga ham yangi siyosat kelish bilan almashgan. Keyin Chubak Haja Jalilov. Alloh rahmat qilsin. Bu kishini ham ayb bilan ishdan olishgan. Keyin Rahmatulloh Aji Egamberdiyev. Bu kishi 2021-gacha edi. 2012-da edi. 2021-da Maqsad Aji To'xtamushov degan birodarimizni hozir oxirgisi bu kishini endi poraxo'rlikda ayblashyapti. Ya'ni siyosiy urinish bu. Musulmonning obro'siga nisbatan har xil g'ibat to'xmatni tarqatmaslik kerak. Ehtiyot bo'lish kerak birodarlar, tilimizga javob beramiz. Muoz radhiyallohu anhuga payg'ambarimiz tillarini ushlab ko'rsatganlar. Bunga ehtiyot bo'l deganlar. Biz til bilan ham tushamizmi bir narsaga deganda payg'ambar alayhissalom sakalatka ummaka ya muaz onan yo'qotib qo'ygur jahannamga asosiy shung'ishlik til sababli deganlar. Bir musulmonni obro'siga tajovuz qiladigan gapni gapirmaslik kerak. Alloh najot bersin. Tuhmat meni bilishimcha iloyo musulmonlarni o'zi birlashtirsin. Yaqinda o'sha hali saylov bo'lmasdan oldin ishdan olinganda qaytadan o'tirgandi-da bu kishi. O'shani jazosini olishyapti menimcha. Xo'p. Abu Abdurrahman Muslimov birodarimiz, Shayx Abdulloh Zufarni darslarini muntazam eshitib boraman. Sizni har bir shubhangiz va raddiyangizga javob bergan. Siz gap o'yini qilyapsiz xolos. So'nggi choralarni atashish chiqing deyaptilar. O'shani eshitib yurganingiz bilinyapti. So'nggi chora la'natlashish bo'lishi mumkin emas. Hali ko'rishmadik. Hali u aytgan lavozimiga, gapiga, hali men aytgan lavozimimga yechim yo'q. Ko'rishib gaplashganimiz yo'q. Sizni xulosangiz bilan islom ummati bir-bir bilan la'natlashib ketavermaydi. Shariat unaqa emas. Siz Abdulloh Zufarni eshitib yurganingiz uchun shunaqa sayoz, sathiy yuzaki tushunyapsiz. Men so'z o'yini qilmayapman. La'natlashish Qur'onda ahli kitoblar bilan bo'lgan. Ahli kitoblar bilan la'natlashish buni qoidalari bor shariat bo'yicha. 100% narsalarga la'natlashiladi. Ijtihodiy masalalarda sizniki to'g'ri, meniki to'g'ri la'natlashasanmi demaydi. Ilm bu, gap aylantirish emas. Agar shu masala 100% oshkor bo'lgan taqdirda ham men la'natlashmayman. Chunki men Allohning rahmatidan umidvorman. U la'nat aytsa dovdirab qoladi debdi. Nimaga dovdirayman? Menki o'zimni haqligimni 100% ishonchim bor, ilmda, Qur'onda, hadisda, sunnatda, salafni fahmida isbotim bor. Men la'nat aytarkanman, Zufarni la'natga qop ketishligini tarafdor emasman. Shuning uchun eng oson yo'l chiqsin bahslashaylik. Zoom bor mana, Zoomga chiqsin. Programmada o'tiramiz. Masalalarni kategoriyasini keltiramiz. Nima da'vosi bor, qanaqa ishi bor? Agar haq bo'lsa ergashaman men. Bundan ortiq da'vo bo'ladi. Chiqa olmaydi bahsga. La'natlashaman deydi-da qochib ketadi. Biladiki, la'natlashish musulmonga xos emasligini bilaman men. U bilishimni biladi u. Chiqmaydi baribir, shunaqa deyman. Abu Abdurrahmon Muslimov degan bolachalar harna meni qo'limda ostimda turadi. Shu bilan yana biroz aldab tura olaman deb o'ylaydi. Bo'lsa ishchi. Hamza Musabeyev. Abror ne qochib ketding? Shamda borgan biz. Shamda galgan san. To'g'ri. Shomda kelgansan, kunduzi qatdaydi. Shomda o'shatdim men ham, yarim soat oldim shomga. Yarim soatcha oldim. Srochni o'tib ketishimizga to'g'ri kelib qoldi. Chegaradan ba'zi masalalar bilan kech qolib ketish ehtimolimiz bo'lib qoldi. Zarurat chiqib keldingiz. Qochib ketganim yo'q.
suhbatni uyushtirish tarafdori bo'lib men tashabbus qilganim yo'q. O'tda suhbat qilishlikni taklif qilishdi, men aytdim. Ochiq bahs bo'lsa qilaveramiz dedim. Shomga borganda rasa ichingdan qirinti o'tgan bo'lsa kerak, Hamza Musabayev. Odamni ko'pligini ko'rib. Sen shunaqa ko'p odam bo'lishligini ko'tara olmaysan-ku. O'shandan birini achishyapti shekilli seniki, Hamza Musabayev. Qachib ketganim yo'q. Javob so'rab ketdim. Abdug'oni domlaga duo qiling haqqimga dedi, kishi duo qildi. Murodilla domlaga aytdim, Alloh haqqida haqqimizga duo qiling Allohdan dedim. Duo qildilar. Bismillah deb to'g'ri masjiddan chiqib shunday chiqib ketdim. Qochib ketganim yo'q. Niye qochib ketding Shamdamish? Hamza Musabayev, manga chal abror. Tolkunda menin numarım var, yet var, abrarmış. Oy. Axlatxonaga bosh bilan kirib chiqatar chiqildiga Hamza Musabayev. Senga nimaga chalaman men? Sen kimsan sen? Kimsan sen? Kimsan? Senga nimaga chalaman men? Kel, kel Toshkentga kel. Bir hafta atrofida kel. Senga vaqtlar jataman. Umuman vaqtim bo'lmayapti-da. Senga vaqtlar jatamiz. İlmiy bahs qilaman sen, ilmiy bahs. Setga petkaga kiramiz sen, setga petkaga ham kiraveramiz. Tekinga urib qo'yaveraman seni ham. Pul multiga o'tirmaysan. Kaltaging kelsa bemalol. Hamza Musabayev. Menga chalmish. Sen kimsan sen? Otarchi. Kimda nima deb yaptim? Tinchmi? Xullas shuydi birodarlar. Qisqa metrajli raddiyamiz yana ko'payib ketdi. Xullas o'zlaricha eshakni rasmini qo'yib olib, falonchi meni hayolimga kelyapti deb yurib turishsin. Intasharu minna fa inna nasharu minkum kama tasharu. Ozgina kulib, mazza qilib o'ynab turishsin. Bizga ham navbat kerak. Kim eşek, kim it? Hala onun hesap kitabı var. Ben zerre kadar beni eşek deyse özümge anaka kımayım ben. Ayet yetken adamlar, lakin hesap kitap meselesini oyla koysun. Eğer Müslüman buluysa, Müslüman bulmasa kıyamet günü de şayet eşek bulsa mıydı, toprak bulup yok bulup kesse mıydı değildi hadi şeyler. Eşek buluşunu arzu okulasın hala, kalıp durlayın. Kullas uşa Alixon Tora Shokirjon o'g'li profilida yurgan haromi yetkizib qo'yinglar shuni. Haromi ekanligi mana gaplarda ma'lum. Qur'on, hadis, oyatlar haqida bir musulmonni obro'siga tajovuz qilish, o'zini onasidan tajovuz qilishdan og'ir ekanligi to'g'risidagi hadisni biz aytgan paytimizda bu hadis yoqmadi bularga. Endi bular bizga qarshi o'sha hadisni ishlatishyapti. Hadis bor ekanmi? Tan oldinglarmi? O'sha hadislarga tegishli bo'lib chiqdi mana. Birodarlar, shu edi qisqaroq gapimiz. 2:30 da yana suhbatimiz bor ekan. Imomlar bilan jonli muloqot bo'ladi, balki savol-javoblarga o'tamiz. Ungacha sizlar bilan vaqtincha xayrlashamiz. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته